Baliq faqatgina suvda orom olganidek, insonning nafsi, joni faqatgina Allohning dinida turganda orom oladi. Pul topmaganda ham xotirjam. Alloh meni sinayapti deydi. Pul topganda ham xotirjam. Sopposoq bo'lganda ham xotirjam. Kasal bo'lganda ham alhamdulillah gunohlarimga kafforat deydi. Kasal bo'lganda ham xotirjam. Birodarlar, xotirjamlik pulda emas. Shunaqa ishlar bor. Dunyodagi hamma boylik ham, hamma pul ham hal qila olmay qoladi. Biz jonimiz orom olib, hayotda saodatli hayot kechirishimiz uchun bitta yo'l bor. Allohning dinida sobit, Allohning manhajida sobit turishlik.